Xo'jayin, hamma aytgan ishlaringizni qilib qo'ydim. Musurni ham olib borib to'kib qo'ydim. Endi haqqimni bersangiz, kun qoraymasdan uyga yetib olsam. Ha, yaxshi. Haq beriladi. Kashlogim qani o'zi? Qatga qo'y. Mana ekani kashlogim. Ye. Va mana buni ichidagi pulni sen oldingmi, Jamila? Labbay adasi, yo'q ko'rmadim kошелёgingizni, pulingizni ham olmadim. Ayolim olmagan bo'lsa, sen olgansan o'g'ri. Qani ichidagi pullar? Piyanista. Man pulingizga teganim yo'q, man o'g'ri emasman. Man mardikorman, lekin o'g'ri emasman. Pulingizni man olganim yo'q. Ey, hozir militsiya chaqiraman, kelgan viloyatingga jo'natib yuboradi. Chaqirmaganimga shukur qilgan o'g'ri, yo'qol uyimdan chiqib ket. Man hayotda birovni puliga xiyonat qilgan odam emasman. Pulingizni man olmadim. Xudo haqqi man olmadim. Sizni boylik bilan sinayotgan Alloh meni yo'qchilik bilan sinayapti. Man piyanist emasman, alkash emasman. Man pulingizni olmadim, man o'g'ri emasman, mardikorman, ishchiman, to'g'ri, lekin pulingizni olmaganman. Ishoning, Xudo haqqi man sizni pulingizni olmadim. Menga pulimni bering. Qizimga va'da berib qo'yganman, sumka olib beraman, forma qilib beraman deb o'qishiga. Iltimos, pulimni bering, keta olmayman. Man ilojim yo'q. Ey, artistlik qilma, pul qani bo'lmasa, pul. Mana ata pulingiz. Ye o'g'lim, pul sendamidi? Birodar, men pulni oling. Men bilmagan edim. Kechiring meni iltimos. Man roziman aka, bunaqa holat uchrab turadi. Man haqqimni oldim. Lekin bir narsani biling aka, biz musulmonmiz. Gumon iymondan ayiradi aka. Iymonsiz bo'lib qolmang.